Ranglar iki qismga bo'linadi: sovuq va iliq. Hamma ranglarning iliq va salqin ranglari bor. Masalan, qizilni ilig'i va salqini, yashilning ilig'i va salqini kabi. Faqatgina olov rangning salqin rangi yo'q. Alloh taolo barcha bandalarining teri ranglarini ular yashayotgan muhitga mos qilib yaratgan. Bizning mentalitetimizdagi ayollarning ko'z qorachiqlari ham, sochlari ham to'q rangli. Odamlarimizning teri va tuklarining rangi kontrast. Buni oq-qora rasmda yaqqol sezish mumkin. Terimiz och, sochlarimiz va qoshlarimiz to'q rangli. Alloh taolo terimiz va tuklarimizni bizning havo va iqlimimizga chidamli qilib yaratgan. Yevropada yoki dengiz bo'yida yoki boshqa joylarda yashovchi odamlarning teri va tuklarining ranglari o'ziga xos va mos tarzda yaratilgan. Va ular o'zlari yashayotgan muhit va iqlimiga teri va tuklari chidamlidir. Bu ham Alloh taoloning yana bir mo'jizalaridan biri. Odamlarning ko'rinishi qanday bo'lishiga qarab, ularga qanday rangli kiyimlar yarashishini bu soha mutaxassislari tahlil qilib, o'rganib chiqishgan. Ba'zi rangli kiyimlar ba'zilarga yarashsa, ba'zilarga mutlaqo yarashmaydi. Bizning mentalitetimizdagi ayollarimizga esa salqin va tiniq rangli kiyimlar ko'proq yarashadi. Bu ranglarni yozda ochroq, qishda to'qrog'ini tanlash kerak. Iliq va kirchimol ranglar esa yarashmaydi. Mutaxassislarning aytishicha, agar biz iliq rangli kiyimlar kiysak, soch, qosh, kipriklarimiz soya beradi va yoshimizni ham katta ko'rsatib qo'yadi. Masalan, xaki, olov, sariq ranglar bizning ayollarimizga munosib tushmaydi. Bu ranglar ko'proq ko'z va sochlari sariqroq tusdagi insonlarga yarashadi. Kiyimdagi ranglarni 3 qismga ko'ra tanlashimiz kerak bo'ladi. Bunda bizga ranglar aylanasi yordam beradi. Kontrast, to'ldiruvchi. Ya'ni bir rangning teskari rangi bilan uyg'un holda moslashtiriladi. Monoxrom bir rangning bir nechta tuslari mos tushirilib tanlanadi. Masalan, yashilning ham bir nechta turi bor. Bular moslashtiriladi. Analog rangli aylanamizdagi rangning yonidagi rang moslashtiriladi.